Agar shu Rossiyasiga yana bir marta borsam, it bo'lib ketadi. Ah, xotin meni kut, qoning kelyapti. E, tomoqlar qurib ketdi-ku, Ulug'bekjon, yaxshi kelib qoldingmi? Sovg'am berib yuborasan. Rahmat, hol ahvol so'raganing uchun. Ha, beraman shu sovg'angni. Rossiyaga bordim, qiynalib keldim, yaxshi keldingmi demaysan, hol ahvol so'ramay sovg'aga yopishasan, a? Ya, Ulug'bek, keldingmi? Aytsachi, Rossiyadan keldingmi sen? Ammo Tanimadingmi meni? 3-sinfda birga futbol tepganmiz-ku. Katta ish qilgan ekansan-da. Bitta men Rossiyada kelmagan ekanda, Rossiyadan kelsam hamma uymalashib qolasan, a? Men Rossiyaga bormagan paytim bitta meni yo'qlamagansan, a? 3-sinfda men futbol o'ynagan. Shunaqa. Men ishlab kelyapman, qiynalib kelyapman Rossiyada. Men mashina olishim kerak, uy olishim kerak. Как раз sen uchun bitta zo'r mashinam bor, do'stim. Shumi aytgan mashina? Ha, mashinam masla. Balonlari yap yangi, faralari ham masla. Menga 10 mingga so'rashgandi. E, do'stligimiz hurmati 8 mingga berib yuboraman. Mabadoni Sergelidagi Marat akaning o'g'li emasmisan? E, shunday. Masla bo'lsa oldim. Ol do'stim, baraka topasan. O, do'stim, qulluq bo'lsa yuvamizmi? Ha, yuvamiz, ketdi choyxonaga. E, men choyxonaga bo'lsa bormayman, boraveringlar o'zlaring. Ha, nimaga? Restoran bo'lsa boraylik. Ya mayli, o'tir, ketdik, farqi yo'q. Ketdik, yes. Men boraman. Ha, o'tir. Xush kelibsiz. Nima buyurasiz? Nima buyurasiz? Do'stim Rossiyadan kelgan. Ataylab choyxonaga olib bormay, restoranga olib keldim. Restorandagi eng qimmat, eng zo'r taomlaringni olib kel. Bolalar, restoran menga yoqdi. E, nahotki o'z kun bilmaysan, e? E, do'stim, G'allaorolda номер 1 bo'lgan ZAGS deysanmi, yubiley deysanmi, tug'ilgan kunmi, gashtakmi, hammasi shunda o'tkaziladi. Tepada pastda полный banket zal, do'stim. O'zini hurmat qilgan insonlar bu yerga kelib ovqatlanishni orzu qiladi. E, do'stim, omadini beraversin, ha. Aylanmay ham bitta gapirsin. Mayli, mayli. O'tirgan joyimiz sho't bo'lsin, bizga qo'shilmagan. E, do'stim, bu yoqqa adashdingiz. Buni to'lashga mening pulim yo'q, hisob. Ozroq yordam berasan endi. Pastidan pastligingcha qolibsan. Ha, puling yo'q ekan. Restoranda nima bor senga? Choyxonangga borib o'tiravermaysanmi? Avval sendan kechib to'g'ri qilgan ekanman. E, bor, e, taksimni qilay. Sen bermasang mana do'stlarim bor o'zimda. Menga bunday qaraysan. Boyagi moshinga bergan pulimdan to'lab turib, do'stimsan-ku. Qanaqa do'st? O'ynasak 3-sinfda bir futbol o'ynaganmiz sen bilan. Yoshing ham mendan katta. Yesam bitta shashligingdan yedim. Ma, oramiz ochiq sen bilan. Boshliq, endi nima qilamiz? Nima qilsak endi biz qilamizda. Lekin O'zkurtning ovqatlari zo'r ekan. Просто pulim tugasa do'stlarim qildi. Hoji, ha?